Hop, bundan ichida bemalol telefon qilaveradi, ish bitadi. Bularni zotga boqib qo'yadigan mana hammasi. Отдельно, отдельный bo'lsa, стойка lari. Janob. Qaranglar, qo'ydi. O'ta udor. 100% egizak akalar, unaqa anaga qo'shilgan. Video davomida xudo xolasa hammasini aytib o'tamiz, obunachilar mana. Ko'kidan so'raganlar ko'kidan, mana arashanadan so'raganlar arashanadan bor. Yaxshilab ko'ringlar. 4ta 5tasini tagi naq. Telefon qilsalar shu naqini ko'rsatib ham beraveramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. YouTube kuzatuvchilari va mana bunday Edilbay Arashan ishqibozlari. Obunachilar, bugun biz Namangan tumani o'sha mashhur Optimchi Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz, ya'ni o'zimizni xonadonimizdamiz. Obunachilar mana 5-6 partiya urg'ochini o'ta go'zallaridan olib kelganmiz obunachilar. Bugungi xudo xolasa video syomkalar faqat like bossalaring bomba bo'ladi. Narxi ham, qo'ylari ham o'ta go'zallaridan, noyoblaridan. Egiz qo'y, barra qo'y, 3 millionda pastida xudo xolasa qo'ylarimiz bor. Obunachilar 3 millionda pastida so'ragan obunachilarimiz ko'p edi. Mana akalar go'zallardan olib kelib qo'ygan basharalar, hamma yo'q, quloq boshlari ham hamma razrezlari cho'tki obunachilar. Xo'p, obunachilar bu yerda bo'lmasam biz syomkamizni boshladik. Oldindan aytib o'tamiz, videoda kamchiligi bo'lsa xafa bo'lmaysizlar, oldindan uzr so'raymiz obunachilar. Xo'sh, bu yerda birinchi partiyamizni boshladik bo'lmasam. Soni 10 dona obunachilar. Soni 10 dona, yosh oyligi 12 oylik, 13 oylik. Oldi shak, shakka o'tdi endi. Shakka o'tayotganlari ham bor obunachilar mana ko'rib turganingizdek. Hammasini sog'ligi, dumbaraziz, hamma taraflama rang g'oshlari ham zo'r xudo xolasa obunachilar mana. O'ta go'zallari mana. Mana qaranglar, mana shu shak, mana shu birinchi turgan mana shu ikki tish obunachilar. Bemalol qanaqa ma'lumot bo'lsa telefonda aytaveramiz. Oldindan aytib o'tamiz, videoni qisqaroq, lo'ndaroq qilamiz. Partiyamiz ko'p obunachilar, bitta kamroq qo'yib olganda yaxshilab ma'lumotni beraverardik. Qolganini telefon qilasizlar, xudo xolasa ma'lumotni chiroyli qilib beramiz. Bo'yvasini ham yo'qini o'lchab beramiz. Bitta yarimtasini o'lchab ham qo'yaveramiz. O'lchaylik sразу necha. Mana kalla boshlari, turishlar hamma tarafi ideal. 12 oylik, 13 oylik qo'zilar obunachilar mana. Mana shu birinchi nima qaysini ushlang. Mana uzoqdan ko'rsataylik, uzoq yaqin haligi yaqindan olishadi deyishadi. Plakatimiz ham tushib ketdi. Yaqindan olishadi deyishadi. Hozir 1 million obunachilar. Xo'sh. Mana. Shuni ko'raylikchi. Bo'yini naborot. Ay, mana 84. Bu o'zini holati 85 ham chiqadi. Mana yoshi 2 tish. Bo'ldi. Yana ushang birorta. Hammasi qo'zi hali. 2 tish qo'zi. Dumbasini qarang, razin tikka tepaga tortilgan narsa mana. Buni ham bo'yni o'lchaylik. Buni sal maydaroq ozgina. Maydasi o'zini tortib 80. Yana bitta orqasidan ushlang. Qo'zidan so'raganlarga mana topib keldik. Qaydan bo'lsa ham faqat shu obunachilar uchun. Tak, 80 bo'ldi. 80 plyus 85 gacha ekan. Mana. Uzoq yaqindan ko'rsataylik. Xo'sh, buni hamma gap narxida. Narxini xudo xolasa bir joyga bo'lsa 5 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. 6 million 58 yo'q narx. Hammasini soni 10 dona, hammasini bir joyga bo'lsa 5 million 500 ming so'mdan dastavka qilib olib borib beramiz obunachilar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dastavkasi Samarqandgacha 5,5 milliondan, o'zimiz vodiyga bo'lsa ozroq xayri bor. Haligi vodiy Samarqand u bu haligi emasu, просто orada masofa bor, obuna, to'g'ri tushunasizlar. O'zi tushungan odamlar o'zi hech qanaqa ortiqcha savol bermaydi, gapni ochig'i. Mana yaxshilab telefon qilib ko'rib, telefon qilaverasiz. Bo'lmasam biz videoda oxirigacha kuzatinglar, obunachilar. O'ta go'zallar, noyob qo'ylardan bor. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi bugungi qo'ylar. Bo'lmasam biz keyingi partiyaga o'tamiz. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga o'ta tiniqlari kelgan. Qaranglar. O'ta go'zallardan kelib qo'ygan. Aytdik-ku, noyob qo'ylardan chiqadi. Videoni oxirigacha kuzatib, faqat layk bossalaring, sizlardan hech narsa ketmaydi. Kimdirga mana shunaqa qo'zilar kerak edi, o'shalarga yetib boradi. Obunachilar, sizlardan hech narsa ketmaydi. Faqat foyda bo'ladi xolos. O'zlaringga misol. Mana obunachilar, qaranglar. O'ta go'zali. Turishlari, стойка lari, hamma taraflama идеальный sida. Mana shu oxirgi qo'zi ham o'ta go'zal ekan. Mana obunachilar. Bu yerda soni nechta dona? 7 dona. Soni 7 dona, bir dona qo'chqorimiz bor. Mana bunisini ham ushlab ko'rsatamiz, obunachilar, hammasini. Mana bir dona qo'chqor, 7 dona urg'ochi, shuni bir kishini qo'ylar. Faqat biz bir kishini qo'y sotyapmiz. O'tgan safar ham bir pasda qo'yimiz tugadi. Yana olib keling degan obunachilarga mana videoni kuzatib, layk bosib, shu qarindosh urug', sinfdosh, shu gruppalarga yubораverasizlar, obunachilar, передача qilib. Mana qaranglar. Qo'ylar o'ta go'zal, haqiqiy. Mana bitta o'ta tozasi ham bor ekan. Shu tozasi ham shular narxida ketaveradi. Lekin tanlab olishga hammasi zo'r ekan, endi baribir kimgadir hamma didi har xilda. Kimgadir misol uni yoqadi, bunaqa misol. Hammasi lekin o'ta go'zal mana. Bu qo'yni qaranglar. Otga o'xshaydi, ot. Mana. Mana shu ham toza ekan. Горбонос, kalla boshi ham o'ta tiniq ekan, obunachilar, mana. Xo'sh, bular narxini aytib o'tsak, narxi 5 demaymiz, obunachilar, 4,5 milliondan ozginadan xayri ham bor bir joyga bo'lsa. Hammasi qo'zi, shu 8-9 oylik qo'zi, bemalol qo'shsa bo'laveradi. 4,5 milliondan bir joyga bo'lsa, Samarqandgacha доставка qilib beramiz. O'tib beradigan joyi bor. Telefon qilaveringlar, ish bitadi, xudo xohlasa. Mana obunachilar, bitta shunaqa ko'rsatay deydi. Keyin bittasini ushlab qoling, bir bo'yvasini ham ko'ramiz. Mana. Qaranglar, haqiqiy o'ta tiniq terilganidan, obunachilar, bular. Mana. Ushlab qoling. Uzoq yaqindan. Bittasi o'shani bo'yni o'lchaylik, keyin biz keyingi partiyamizga o'tamiz. Partiyamiz ko'p hali. Mana qaranglar, qo'ziladi haqiqiy. Hammasi urg'och, bitta qo'chqor, hamma qo'ygan urg'ochimiz. Mana bu. Bo'yvasi mana 70 плюс, 73. Mana o'rtachasi. O'rtachasi 73, qolgani 70 chiqadi плюс. Xotirjam. 75 плюс минус ekan, ha? Ha, 75 плюс минус. 75 плюс минус. Ana shu bitta o'g'lingni ushlang, ana shu qo'ydi. Xo'sh. Boshqacha qo'yib turibdi. Sekin obunachilar, xafa bo'lmaysizlar, mayib bo'lib qolmasin deb ehtiyot bo'lib, ilojim boricha mana. Ana shunaqa marhamat. Hozir. Mana shu bittani yo'q. Metrda olavering. Mana ketdi. O'ylar haqiqiy zo'r. Bo'l, 77. Mana ko'ringlar. Obunachilar, bunaqa qo'ylar. Faqat mana Fayzullo uz YouTube kuzatuvida bo'ladi. YouTube'ga подписка bosib, like bosinglar. Narxlarni bomba qilib chiqaraveramiz, obunachilar, mana. Bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Sizlar like bosib, videoni oxirigacha kuzatinglar. 2 million 800 dan ham qo'zi bor. 2 million 800 dan ham qo'zi chiqarib beramiz. Mana shular zotidan, faqat sal kichikroq. Hammasi puliga yarasha endi. Bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, keyingi partiyamizga yana ham pul yengillari chiqyapti mana, akalar. Suyaboshlari, zotlari hammasi, hamma taraflama bir xil qo'ziladi. Просто haligi nima desam bo'ladi, sal-sal juniga, ust haligisiga qarab narxini aniq qilyapmiz, obunachilar. Lekin hammasi zoti bitta mana. Mana shu ham o'ta go'zal, oyog'i oq. Dumbasi ham tikka, hamma taraflama идеальный. Mana. Qo'zlar o'ta go'zal. Soni 9 dona, hammasi urg'ochi. Sog'ligi, yeb ichishini ko'rib turibsiz, hammasini mana. Mana shu kashtan ham o'ta chiroyli ekan. To'qli, 9 oylik, 10 oylik atrofida. Bularga ham bemalol qo'chqor qo'shsa bo'laveradi, obunachilar. Mana. Bemalol qo'chqor qo'shib olaverasizlar, qochaveradi. Endi hamma har xil, kimdir qo'shadi, kimdir yana bir yil ushlaydi, to'qlik o'tkazaman deb qo'shadiganlar bor. Endi hamma har xil boqadi obunachilar. Mana. Mana ashi ham zo'r ekan, ashi ham oq qo'ygan mana. Endi hamma taraflama go'zal qo'zilar, idealniysidan. Mana. Bularni narxini xudo xohlasa 4,5 emas, 4 200 000 so'mdan ozginadan xayri bor. Hammasini bir joyga bo'lsa 4 200 000 so'mdan o'tib ham beramiz obunachilar mana. Bu qaranglar, kichkina qo'zi emas bular. Haligi sifati ham hamma oldi tulagan mana. Hammasini oldi tulagan, hammasi zoti bitta. Nimaga? Hammasi zoti bitta mana. Sirg'asi ham bor. Obunachilar bosib boraveradigan. Bugungi partiyada qo'ylarimiz hammasi zo'r qo'ylar keldi. Xudo xohlasa ko'z tegmasin, narxini ham yengil qo'ydik degan o'zimcha shunaqadan o'ylayapman. Lekin yengil haqiqatdan ham. Topib bo'lmayapti obunachilar, gapni ochig'i. Qiyin. Ag'dan bag'dan qilib surishtirib, cheriz olib kelyapmiz. Mana shu отдельный bo'lsa, mana shu o'ta toza narsa. Mana, yaxshilab ko'ringlar. Bo'yini o'lchaylik, bo'yini bular bo'yi baland, suyakli qo'zilar bular. Sizlar faqat like bosinglar obunachilar. Xudo xohlasa qo'ylar o'ta go'zallari chiqadi. Mana shu ikkalasi ham o'ta zo'r ekan. Bu holatida turgani yo'q-u, mana o'lchab qo'yaveray. Mana 78. Oyog'i oqmi, farqi yo'q. Mana shuni qaranglar, to'shini. Obunachilar. Ular hammasi zo'r ekan, ko'z tegmasin. Qo'ylar hammasi zo'r ekan haqiqatan. Mana bo'yi 80. Obunachilar 80 bo'yi. 75 plus 80 qo'ydi bu yerda. Bunaqa 70 shunaqasi yo'q. Hamma qo'zilar zo'r. 4 200 000 dan arzon mana shu qo'ylar. Tavsiya qilaman. Shu mana shunaqa qarashdan Edilboy qidirib yurgan ekanlarga. Mana yaqindan ko'raylik. Quloqlari ham tumshuqdan o'tyapti bitta-ikkitasini. Misol. Mana obunachilar. 4 200 000 so'mdan bir joyga bo'lsa ketaveradi. Telefon qilaverasizlar bemalol. Bo'lmasa biz keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar. Xo'p, akalar, keyingi partiyamizga sog'liqda o'ta udori kelgan, haqiqiy shu 100 taligi kelgan akalar, 100 taligidan yoshidan so'ragan akalarga mana haqiqiy sog'liqda udori mana aka. Razrezlarini qaranglar, razrezlari, oyoq turish, hamma taraf razrezi ham tepagacha. Akalar, buni liniyasi bor, liniyalik sog'liq so'raganlarga ishonchli shu 100 taligidan so'ragan akalarga mana haqiqiy go'zal. Mana yoqqa mana akalar. Hamma taraflama go'zal, oldilaridan u oyoq qo'llari o'ta go'zal mana. Sifat. Bo'yni ham o'lchaylik. Videolar tez-tez aniq qilib qo'yamiz. Partiyamiz ko'p. Mana bo'yni ham o'lchaymiz, tishini ham ko'rsatamiz. Narxini ham o'ta bomba qilib beramiz, xudo xohlasa. Tak, mana bo'yvasti. Bo'yvasi mana ko'rib turganingiz mana 85 plus akalar. 85 plus. Uzunini ham o'lchaymiz keyin. O, yoshi mana 4 tishga o'tdi endi. 4 tishga o'tdi, tagi naq bo'g'oz akalar. Bu qisir emas. Egasi 100% javob berdi bo'g'ozligiga mana. Uzunasiga mana. 86, 85 plus ekan uzunasiga ham. Mana tagi naq bo'g'oz akalar. Uni qochiga mana kichkina yelini turibdi. Endi baribir qo'chqor qo'shib olgan yaxshiroq, baribir. Bitta yaxshi qo'chqordan qo'shib olgan yaxshiroq akalar. Mana sog'liqda udari. Qulog'i butun. Qulog'i ham bir chiqadi. 20 ga yaqin chiqib qoladi, lekin o'lchaganimiz yo'q. Akalar, buni narxini aytib o'tamiz. Narxi bo'ladigan joyi 1000 dollar qilib beramiz. Bir yarim ming, bir ming ikki yuz emas. 1000 dollarga bo'lsa dastlabki Samarqandgacha boradi. Undan u yog'iga kelishamiz akalar. O'zimizni vodiyga ham telefon qilsalaring, o'zimiz vodiy ozroq xayri bor akalar. Mana bo'yi 85 plus, uzunasi 85 plus. Yoshi 4 tish akalar. Ikkinchisiga bo'g'oz mana. Mana sovuq ular mana rasmdagilarni onasi mana. O'ta udor akalar. Bo'lsa biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Xo'p, akalar, egizakni удар idan so'ragan akalarga mana egizakni haqiqiy 100% egizak, akalar, mana. Xo'p, qaranglar, qo'ydi. O'ta удар. 100% egizak, akalar, unaqa anaqa emas, mana onasi o'zi, onasi, bolasi bir-biriga o'xshab turibdi. Yurishi ham, turishi ham mana, akalar. Bolalariga ham bemalol qo'chqor qo'shaverasizlar. Mana onasi bo'g'oz, xudo xohlasa. Qo'chqor qo'shilgan ekan, bo'g'oz deyishdi. Bolalariga ham bemalol qo'chqor qo'shsa qochaveradi, akalar, mana. Turishlari hamma taraflama go'zal. Yaqinroqdan borsa cho'chi. Xo'p, akalar, buni ushlab turib olmasa iloji yo'q ekan, akalar, to'g'risi bir mayib qilib qo'ymasdan oldin usha dedim mana o'zimni ukamga. Mana, akalar, yaxshilab ko'ringlar, uzoqdan, yaqindan. Bolalar ham. Haqiqiy shu. Tozasi, akalar, mana. Tozasidan egizak so'raganlarga mana. Bolasi mana qonni osilib qolgan, endi bilib bo'lmaydi to'g'risi. Qo'chqor qo'shilgan ekan, aytib qo'yay oldindan. Mana bolasini o'zi qonni osilgan. Tikka dumba. Kalla go'shtlari, turishlari, стойка lari удар, akalar, mana. Onasi ham o'ta yirik narsa, toza narsa ekan, tagi ham o'zi bilinib turibdi mana. Tozaligi mana. Yoshini ham ko'rsataylik. Mana yoshi. Ko'rib olaverasizlar, mana tushunganlar ko'rib olaveradi, akalar. 400dan 600 o'tyapti. 400dan 600ga o'tyapti. Ikkinchi bolalar ekan, mana shu. Ikkinchi bolalari, uchinchisiga, akalar, bo'g'oz deyishdi mana. Bitta aylantiring, ha, bo'pti, qo'ying. Mana bo'yini ko'rsatamiz, akalar. Mana qaranglar, rasmdagilar meni. Rasmdagi bir xil o'sha rasmga o'tib mana. Так, onasini bo'yi mana ko'rganingiz, ko'raverasizlar mana 88. 90. Akalar, bunaqa qo'y kamdan kam bo'ladi, har doim kelavermaydi. Bosib uraveradigan joyi mana. Egiz tozasini so'raganlarga mana. Haqiqiy удар ekan. Xo'sh, akalar, buni videoda ko'p cho'zmaymiz, narxini aytamiz. Narxi xudo xohlasa 20 emas, o'tib beramiz. Telefon qilsalaring kelishamiz, akalar. 19 million ozginadan o'tib beramiz. Kami bor, ozroq o'tib beramiz mana. Bunaqa qo'ylar, akalar, dollar sotiladi. 3000, 4000 dollar emas u. O'ta baquvvat. Shu 19 million ozgina kami bor. Uchalasini qayerga bo'lsa dastlabki qilib berilaveradi, akalar, mana. Quloq boshi ham uzun. Qulog'i ham uzun. Qo'y o'ta go'zal. Buni telefonda qanaqa ko'rinyapti sizlarga, obunachilar, lekin menga qanday ortiqcha pul bo'lsa tashlab qo'yadigan ekan misol. Bayda mana onasi ikkitadan tug'ib bersa 3 ta bo'ladi. Bolalar ham ikkitadan bo'lsa 6 ta, 9 ta, 10 ta qo'y bir yilda. Har bir yiliga 10 ta cheris-cheris ko'payaveradi, akalar, buni. Mana. Misol. Bosib boraveradigan joy, akalar. Xudo xohlasa telefon qilsalaring narxini o'tib beramiz. Hech kim aytganiga sotmaydi mana. Bir joyda turgan mana misol mana qo'y, tuyoqlari ham hamma yo'g'i zo'r. Mana, akalar. Bo'lsam, akalar, biz keyingi partiyaga o'tamiz. Partiyamiz ko'p, akalar, shuning uchun obunachilar, partiyamiz ko'p, shuning uchun video taz-taz bo'yini, narxini aytib o'tib qo'ya qolamiz. U qo'y mana o'zi maqtaveradi, o'zini o'zi maqtaveradi bu qo'ylar. Bugun xudo xohlasa o'zini o'zi maqtaydigan qo'y olib keldi, akalar. Uni maqtab, uni haligisi keragi yo'q. O'zlaring bilib olaverasizlar. Yosh narsalar, hammasi yosh. Bu qo'ylarni qari deyilmaydi, yosh. Hali buni ancha bolasini olasiz. Qo'yib yuboringchi bitta endi sekin. Mana agar buni qo'yib yuborsak, bular ushlab bo'lmayapti, obunachilar. Mana bo'y bolalarni ham bo'yi 75 ha, 75 atrofida. Ha, ushlab bo'lmaydi to'g'risi. Obunachilar, bolalarni ushlab O'lchab bo'lmayapti. beraveramiz kimga bo'lsa. Ha, o'lchab berilaveradi mana. Mana qaranglar. Uryapti o'zini asli. O'zini uryapti. Mana bolalarni alohida qilsa ham bolalari kam 5-6 millionlikda o'zini misol yakkalab sotilmaydi-yu. Просто hisob kitob qilsa. Obunachilar, telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa narxini kelishtirib beramiz. Keyingi partiyaga o'tamiz. Xo'p, obunachilar, egizakni o'ta go'zalidan, zo'ridan so'ragan obunachilarga mana, akalar. Haqiqiy удар idan olib kelib qo'ydik mana. Bolalarini qaranglar, bolalarini. Bu bolalarni katta qilsalaring xudo xohlasa ikkita ikkitadan tug'ib beradi. Ikkalasi ham urg'ochi bolasi. Onasi mana, onasi sutini qarang, onasini. Suti shiyotibdi. Xotirjam boqaveradi ikkalasini. To'yib mana bemalol suti ham zo'r. Hali qurib qolmagan mana, obunachilar. Bolalar ham toza simjun. Bolalari ham o'ta simjun, hali jingalakjun bo'ladi o'zi asli. Hali misol jaydari qo'y mana bular simjun hammasi. Ikkalasi ham bir xilligini qaranglar. Obunachilar, mana. Faqat sizlar uchun olib kelyapmiz mana shular, mehnat qilib aydan baydan, xudo xohlasa narxini ham o'ta go'zal qilib beramiz, obunachilar. Xo'sh, mana ko'ringlar. Onasini ham bir o'lchaylik, bo'yini, hamma yo'g'ini biz как положено qilaylik. Mana, obunachilar, uzoqdan ko'ringlar o'zi yurishlarini. Bola boqqan onasi ozgina qarovsiz qolgan, lekin buni qarasalaring, xudo xohlasa bu qo'y o'ta boshqacha qo'y bo'ladi. Obunachilar, mana tumshuqlari ham, quloqlari ham uzun, onasi ham o'ta zo'r. Bolalari o'ta go'zal. Mana bo'yni ham o'z holatiga. Mana bo'yi o'z holatiga, obunachilar, 85 chiqyapti. Men 85 ko'ryapman. Endi sizlar qanaqa ko'ryapsizlar, bilmayman. 85. Yoshini ham ko'rsataylik, mana. Ko'rib turgan shu kim qanaqa desa olaveradi, mana 6 tish deydimi, 4 tish deydimi? Mana, obunachilar. Bu qo'yni tishiga qaralmaydi. Bolalarni. Bolalari egizakligi, mana misol, mana, obunachilar. Qaranglar, yaxshilab ko'ringlar, buni maza qilib tomosha qilib boqadigan. Bu qo'yni xudo xohlasa hoji akalar oladi, mana. Bitta bolasi 1000 dollar bo'ladi, xolos. Xudo xohlasa mana shu qo'ylar, mana o'zini misol haligi katta qo'ysalaring, obunachilar, 1000 dollar, 2000 dollar sotaverasizlar bemalol, egizak 100 taligi. Xo'p, obunachilar, buni narxini aytib o'tamiz. Narxini xo'sh, qancha qo'yaylik? Arzonroq qo'yamiz, xudo xohlasa. 15 million, 16 million yo'q narx. 14 millionga доставка qilib beramiz, obunachilar. 14 millionga. Telefon qilsalaring o'tib ham beramiz, xudo xohlasa. Telefon qilsang o'tib, yakka bol, misol yakka bolaliklar 8 9 million bo'lyapti, obunachilar. Yakka bolaliklar 8 9 million bo'lyapti. Eng kami 10 million yaxshi bo'lsa. Ha, endi bu egiz u, onasi ham egiz, bolalari ham egiz tug'ib beradi, xudo xohlasa, obunachilar. Mana. 14 million kami bor, любой joyga доставка qilib beraveramiz. Obunachilar, Samarqandmi, Buxoromi, Toshkentmi, farqi yo'q. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor 14 millionga. Ha, o'zimiz vodiydan telefon qilsa, chiroyli qilib narx o'tib beramiz, obunachilar, mana. Vodiydan telefon qilsa o'tib beramiz, kami bor ozroq. Uzoqroqqa 14 millionga доставка bilan boradi. Onasini bo'yi 85, bolalari urg'ochi bo'lsa, наоборот yaxshi, obunachilar. U qo'chqor serob, gap ochig'i. Egizak sog'liqlarni ko'paytirish kerak. Bu yerda bitta qo'y emas, 10 ta qo'y olyapmiz. 9 ta qo'y bo'ladi misol, yana yiliga. Obunachilar, mana. Yeb ichishni ko'rib turibsiz, sog'lik. Bu qo'ylarga qarov kerak xolos, qarov kerak. Obunachilar. Bo'lsam biz keyingi partiyaga o'tamiz. Keyingi partiyaga o'ta yengillari bor, o'ta yengil. 2 million 600, 3 millionlik qo'y, barra qo'zilarimiz ham bor, obunachilar. Videoni oxirigacha kuzatinglar. Barra qo'zini o'ta удар lari kelgan ekanlar, mana. Narxini ham o'ta yengil qilib beramiz, xudo xohlasa, mana. Puli yengil qo'y so'ragan akalarga olib kelaylikchi, xudo xohlasa, natija bo'lsa yana olib kelaveramiz, akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar, xudo xohlasa kimga nechta kerak bo'lsa olib kelib beramiz. Просто biz bir olib kelaylikchi, mayda qo'y qanaqa bo'lar ekan, narx navosi misol haligi so'rovlar xaridor bo'larmikin deb olib keldik, obunachilar. Xudo xohlasa mana shu qo'ylar ketib qolsa, yana kimga nechta kerak bo'lsa olib kelib beraveramiz, akalar, mana. Bu yerda soni так 7 dona, 2 dona qo'chqori bor, qolgani urg'och, akalar. 3 ta qora urg'och, 3 ta simjun qora. Bular o'zimizda oddiy jaydari qo'zi emas, mana qaranglar, junlar yaltirayotibdi, yaqindan ko'rsatay, mana. Haligi jaydari bo'lsa jingalak jun bo'ladi, akalar. Bular simjun hammasi. Hammasi simjun. Mana dumbalari ham tikka, yuzi boshlari-yu hamma taraflama zo'r qo'zilar. Mana shunisi qo'chqor, mana shu. Mana shunisi qo'chqor, obunachilar, mana. Keyin yana bitta kichkinasi, mana qashqasi qo'chqor, obunachilar, mana. Qashqasi qo'chqor. Qolgani hammasi urg'ochi. Urg'ochlar ham kichkina emas, misol. Zoti hamma yog'i bitta, lekin xudo xohlasa bizga mana shunday kelgan, shuning uchun mana shunday sotamiz. Qo'chqorni qarang, qo'chqor zotga. Bir kishi olib qo'yadigan, obunachilar, buni. Bir kishi, bitta ikkita emas, bir kishi shuni bo'ldi, oldim deydigan odamga dangal narxini aytamiz. Hammasini bir joyga narxini yengil qilib beraman. Donaga, obunachilar, ozmoz qo'shiladi, lekin haligi emas, ko'p emas. Obunachilar, mana shu qo'chqor olaman yo bitta qo'chqor, bitta sovliq olaman degan hamma yarimta ham sotaveramiz, obunachilar. Telefon qilib qo'y so'rasalaring bo'ldi. Qanaqa qo'y razmerda qizig'i yo'q, obunachilar, mana. Dumbalari ham hamma taraflama kelgan qo'zilar hammasi. Xo'sh, bularni narxini aytib o'tamiz. Endi 3 milliondan deymiz, ozroq xayri bor, obunachilar, mana. Hammasini bir joyga bo'lsa 3 milliondan deymiz, ozroq xayri bor. O'tib beramiz, xudo xohlasa. Chiroyli qilib. O'zimiz vodiy telefon qilsa, yaxshigina o'tib beramiz. Uzoqroq joyga, uzoqroq joyga ham ozgina o'tib beramiz. Haligi qo'shilmaydi pul. 3 milliondan bunday qilaylik, 3 milliondan Samarqandgacha доставка qilaylik, Samarqand, Toshkentgacha. 3 milliondan Samarqand, Toshkentgacha доставка, vodiy telefon qilsa o'tib beramiz, xudo xohlasa. Obunachilar bemalol telefon qilaveradi, ish bitadi. Bularni zotga boqib qo'yadigan mana hammasi. Отдельно отдельный bo'lsa, стойка lari va hamma turishlari o'ta go'zal, obunachilar. 3 milliondan pastda qo'y so'raganlarga mana atay olib keldik, mana soni ozroq olib keldik. Xudo xohlasa savdo zo'r bo'lsa, 30 ta, 40 ta bundan buyog'iga faqat mana shunaqa qo'ydan ham olib kelib turamiz, obunachilar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Mana quloqlari ham o'ta uzun, shalpan quloq, tumshug'idan o'tyapti. Yaxshilab ko'ringlar, obunachi, har taraflama skrinshot qilib tashlasalaring, qanaqa ma'lumot bo'lsa telefonda bitirib beraman. Bitta qo'yni o'lchab bering desangiz ham biz erinmaymiz, obunachi. Ishimiz shu, o'shaning uchun erinmaymiz. Undaqa bundaqa ketmaydi. Mana shu qo'y, mana shu qo'yni shunday metkalab tashlaysizlar, alohida alohida qilib video qilib beramiz, obunachilar. Xudo xohlasa yoqsa bo'y bastini o'lchab beramiz, yoqsa yetkazib beraveramiz qayerga bo'lsa ham, obunachilar mana. 2 dona qo'chqor, 5 dona urg'ochi bo'lyapti. Yaxshilab ko'ringlar. Obunachilar, xudo xohlasa bo'lmasam biz keyingi videogacha xudo xohlasa haligi qilaveramiz. Olib kelamiz qo'ylarni yaxshisidan keyingi videoga bundan ham arzonlarni olib kelamiz. Sizlar faqat like bosib obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi. Hamma gap like-da, akalar. Obunachilar bemalol telefon qilaverasizlar. Mana. Obunachilar orada bitta o'ta noyob qo'ydan ko'rsatamiz, obunachilar. Mana qarang, zoti Tiyanshan, buni Tiyanshanni o'zi tushunganlar o'zi telefon qilaveradi, obunachilar. Tiyanshan so'ragan obunachilarimiz bor edi. Mana o'ta go'zaldan kelib qolgan стойка ni qarang. Rasmdagi hijolat bo'lib qolyapti bu qo'y dedim. Obunachilar mana qaranglar. Buni obunachilar, buni o'ta go'zal ekan, haqiqiy. O'zim ham ishqiboz bo'lib qoldim mana. Стойка lari ham hamma taraflama go'zal ekan, haqiqiy. Yurishlari ham. O'shancha bitta o'sha bo'lsa-yu, endi mayli. Obunachilar haqiqiy go'zal ekan. Bunaqa qo'y menga hali kelmagan dedi, gap ochig'i. Hali kelmagan bunaqa qo'y menga. Tiyanshan olib kelganman, lekin bunaqasi kelmagan, obunachilar. Bu narxini aytamiz, bu narxi 5,5 million qilib beramiz. Ozgina telefon ham o'tib ham beramiz. 5,5 million ozgina o'tib ham beramiz. Obuna qo'zi hali. Hali tug'magan, obunachilar. Hali 500 dollar, 600 dollar emas, 5,5 million ozgina kami ham bor. Bemalol o'zlaring qo'shib, qo'chqor qo'shib olaverasizlar. Qo'chqor qo'shilmagan deyishdi. Yaxshi, bo'yni o'chaylik. Metrimiz qani ekan? Obunachilar, sizlarga mana shunaqa udarlardan olib kelyapmiz. Bitta toza. Yungi ham toza ekan. Mana bo'yini ko'rsataylik. Bo'yi mana men 78 ko'ryapman. Sizlar qanaqa ko'rasizlar? Necha desalar ham o'sha mana obunachilar mana. Yosh qo'zichoq hali. Yosh qo'zi mana hali. Qo'yavering. Qo'ydi qaranglar. Hoppa. Hoppa, otga o'xshayman dedik, o'xshamay qoldi. Obunachilar telefon qilaverasizlar, keyingi partiya o'ta zo'rlari bor. Har partiya bundan ham qiziq-qiziq qo'ylar olib kelganmiz, obunachilar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Xo'p, keyingi partiyamizga gigant qo'y so'raganlarga, gigantidan o'ta yirigidan so'ra, yirigidan kerak deganlarga mana yirigidan ham olib kelib qo'yganmiz. Mana bir dona yonidagi sherigi bitta olganmiz, ona bola emas, lekin biz ham bilmaymiz to'g'risi, lekin bitta olingan narsa ikkalasi ham mana zoti hamma taraflama bitta zoti. Narxi ham xudo xohlasa yengil qilib beramiz, obunachilar. Yaxshilab ko'ringlar oldin mana. Стойка lari, turishlari toza tojik paroda. Toza tojik mana garbonuslardan o'zi yurish turish dumbasi ham ortiqcha katta bo'lmaydi tojik amaligilar misol zot kuchlikda. Qisqasi bola olsalaringiz zo'r bo'ladi mana. Bo'g'oz kattasi. Уже yelin tashlab qo'ygan. O'sha katta qo'y, mana katta qo'chqorlar qo'shaman, yaxshi qo'y kerak degan obunachilarga mana. Obunachilar, yana bir narsani aytib o'tamiz. Bu qo'yni chiqaruvdik o'tgan videoda. Bir akaxonamiz bordi Samarqanddan. Pul tushirib ham berganlar ikkalasiga, sotilgan narsalar edi. Ozgina pullari yetmay qolibdimi, pullari bo'lmay qolibdimi, o'shaning uchun sotib yuboringlar deb o'zlari aytdilar mana. Yaxshilab ko'ringlar. Ikkalasi ham o'ta chiroyli narsalar ekan. Bo'yvaslari ham, zoti ham bir xil narsa. Narxi, obunachilar, mana kattasini 8,5 million qilib beramiz, kichkinasini 4,5 million so'm. O'zlaring pichib olaverasizlar. O'shanda 13 million bo'lyaptimi? 13 million telefon qilsalaring, ozginadan o'tib ham beramiz. Mana ikkalasi bir joyga bo'lsa, 13 million o'tib ham beramiz. Mana kichkinasi ham o'zi qorin tashlab qo'ygan, kichkinasi ham bo'g'oz. Bo'g'oz deb olib egasi aytilgan mana. Lekin onasi 100% bo'g'oz, obunachilar, mana. Gigant. Bo'yini ham o'lchaymiz hozir. Bo'yini ham o'lchab qo'yilish, tas ushlab oling. Ushlab ham bo'lmayapti. Bo'ldi, bo'yi 90. Buni o'lchagan videosi bor. 90 dan past kelmaydi. 90 dan past kelsa qo'y 5 millionga beraman aka, mana shu qo'y 90 dan past kelsa. Gap mana videoda ketdi mana shu gap. Montaj qilmaymiz. Mana. Kichkinasi ham 77 shunaqa chiqadi. 75 plyusga beraveramiz kichkinasi. Keyingi partiyaga o'tamiz, obunachilar. Keyingi partiyamizga puli yengillari kelgan. Mana puli yengilrog'idan so'raganlarga mana 4 dona, bir dona qo'chqori bilan bir kishini qo'y, obunachilar. Bir kishini qo'y, mana quloq boshlari butun, hammasiniki butun mana. Suyoq boshlari ham toza narsalar bular ham. Ya'niki bunda yong'ay yuringchi. Qo'ra ekan. Sal yurishini ham ko'raylik. Mana o'ta qo'ra narsalar bular. Badani ham semiz ana shuni. Hammasi zo'r. Qo'zilarni. Obunachilar. Bular narxini o'ta yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Faqat videoni oxirigacha kuzatib, like bossalaring bo'ldi. Mana shu ham uzun qo'ygan o'ta haqiqiy. Endi yeb ichishini ko'raylikchi menga. Bular shuni ko'ziga kerak. O'shaning bittasini bir qo'chqor bo'yini o'lchagan qo'chqorni sog'lig'i farqi yo'q. Mana mashinasi qo'chqor ekan. Наоборот. 70 plyus 72. Bular ham shunaqa 70 plyus. 70 plyusga beraveramiz. Narxi to'rtalasi bir joyga bo'lsa 3 million 500 ming so'mdan telefon qilsalaring ozgina xayriya ham qilib beramiz. Ko'p emas, obunachilar. Haligi 38, 39 deyish kerak yo'q. Misol, hamma holatiga qarab sotaveramiz biz. Haligi qimmat, haligi emas. 3 million 500 ming so'mdan bir joyga bo'lsa ketaveradi. Telefon qilsalaring, ana shu qo'y to'rtdan men olaman desalaring, chiroyli qilib o'tib ham beraman. Mana. Bemalol telefon qilaverasizlar. Bo'lsa biz keyingi partiyaga o'tamiz.